vatandoshlar siz yer sharing qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar biz bir nuqtada uchrashamiz azizlar. Bu kameraning streamlari ayni paytda Facebook Live va biz yer sharing eng qaynoq nuqtalardan biridanmiz. Dubay shahridanmiz azizlar. Dubay demak kundan kunga o'zgarishga davom etmoqda. Dubay bu demak qurilishlar makoni. Dubay bu osmono'par demak binolar judayam ko'payayotgan shahar, ya'niki osmono'par binolar qayerdadir bitta-ikkita qurilayotgan bo'lsa, demak bu yerda har 2-3 oyda bir yangi binoga ko'zimiz tushadi azizlar. Biz ayni paytda demak Swissquote ofisidamiz, Swissquote bank ofisida va bizda suhbatdoshimiz tayyor turibdi intervyuga, live stream Sanjar Ikromov bilan intervyu bo'ladi. Biz birinchi daqiqalar oldin demak Instagramda efir qildik, ayni paytda Facebook live orqali Dubayda katta muvaffaqiyatlarga erishayotgan vatandoshimiz bilan yaqinda suhbatlashamiz, gaplashamiz. Sizda ham demak biznes bilan bog'liq, birja bilan bog'liq, treyderlik bilan bog'liq savollar bo'lsa bemalol Sanjardan javob olishingiz mumkin bo'ladi azizlar. Men hozir yana bir necha soniyalardan keyin janob ekranga yuzlanaman. Undan oldin aytib o'tishim kerak azizlar, har joyda qilma orzu, har joyda bor tosh tarozi deydi. Inshaalloh yaratgan kimning rizqini, kimning rizqini qayerda sochgan bo'lsa, o'sha yerdan terib yeydi. Bir necha yillar oldin demak Dubayga ish izlab keladi Ikramov va ancha qiyinchiliklarni boshidan kechiradi. Undan keyin demak o'sha treyderlik bilan qiziqib qoladi va demak sohada ancha muvaffaqiyatlarga erishadi, yutqizadi, yutadi. Xullas kalom ancha yo'l bosib o'tadi azizlar. Biz hozir demak ofisdamiz ham, hamda hozir suhbat quramiz Sanjar bilan. Bizga mana qarang, quyosh boqib turibdi azizlar. Juda ham go'zal bunyodkorlik ishlari davom etmoqda va yuzlanamiz sekin asta azizlar. Demak sizlarda imkon bor bugun ko'plab savollarga javob topishga. Birlashgan Arab Amirliklari haqida ham savollar berishingiz mumkin. Bu yerdagi insonlar hayotda qanday qilib ish topish mumkin, nimalar qilish mumkin, qanday biznes rivojlantirish mumkin, hamma-hammasiga birga javob topamiz. Assalomu alaykum Ikrom. Assalomu alaykum yana bir marta aziz muxlislar. Instagramda davom ettiramiz, Instagramda boshlagan deyik, endi Facebookda davom ettiramiz. Facebookda o'shanga yangi qo'shilganlarga salom, eskilarga ham salom. Xullas suhbatimizdan davom etamiz. Davom ettiramiz. Biz ayni paytda Swissquote ofisida, Swissquote ofisidamiz azizlar. Swissquote ofisi juda ham malakali xodimlar ishlaydigan demak joylardan biri sanaladi azizlar. Dubaydagi va juda ham xursandmiz ular ko'rsatgan iltifotdan. Shunday qilib suhbatni boshlaymiz. Voy chiqing. Qarayman Swissquote haqiqatdan ham kofe xohlasangiz demak suv, shokolad mana. Demak imkoniyatlarni hisobga olamiz azizlar, imkoniyatlarni hisobga olamiz. Har doim ham o'z imkoniyatlarimdan to'liq foydalanganman deb ayta olasizmi? Yo'q. Yo'q, har doim ham emas. Endi bu biza umuman olganda bilmasa kerak. Qanchalik biza shu imkoniyatdan foydalandik. Hamma joyda bor imkoniyat, ammo o'shani bilish, o'shani ola bilish kerak. Masalan, bitta ishga ikkita odam aloqa qiladi, bittasiga oylik kam yoki qiziqmas tuyuladi, ketadi. Qolaversa balki o'sha yerda katta imkoniyat bo'lgan bo'lishi mumkin. O'shanga biz bilmaymiz, ammo harakat qilib bo'lish kerak. Shundagina bila olamiz biz imkoniyatdan bormidi yo'qmidi. Oldindan hal qilish qiyin. Demak, Sanjar aka, deb murojaat qilamiz chunki yoshingiz katta. Sanjar aka, bizga demak faoliyatingizni to'liq batafsil tushuntirib bersangiz juda ham xursand bo'lar edik. Buning uchun demak bizda yaxshi imkoniyat bor. Demak, hozir biz ekranga nazar tashlashimiz mumkin va vaqtdan bu mani veb-saytim, bu mani veb-saytim sdsanjar.com va bu men haqimdagi ma'lumot, veb-saytingiz joylashgan men haqimdagi ma'lumot, kompaniya haqidagi ma'lumot, o'sha programmani haqida hammasi shu yerda bor. Qarang, ST Management kompaniyasi rahbarisiz, o'sha haqida bizga tushuntirib bering. Yana bizda ma'lumot bor, siz
Demak, ST Sanjar Trading Signals mobil ilovasini ham yaratgansiz, asoschisi sanalasiz. ST Sanjar Management kompaniyasi sifatida, men consulting xizmati ko'rsataman. Application shu ilovam shu kompaniya asosida, shu kompaniya orqali registratsiya qilingan. Aytganimdek, imidatda firmani ochishga ham yordam beraman, maslahat beraman, investitsiya bo'yicha ham maslahat beraman, tardov rekomendatsiya, ya'ni savdo tavsiyasi berish bo'yicha ham, masalan, bir xil murojaat qiladi. Men faqat jismoniy tilla bilan shug'ullanmoqchiman. Qachon tildan olsam bo'ladi, qayerdan olsa bo'ladi degan savollarga ham men yordam berishim mumkin. Yana bitta yo'nalishim bu signal rekomendatsiya, ya'ni tavsiya nomida programma orqali tavsiya sotaman. Bu oylik obuna, oylik obuna puli $100 turadi va shu obunaga ulangan odam bir oy davomida men tomonidan savdo tavsiyalariga ega bo'ladi. Hamma savdo tavsiyam kirish narxi va ziyon bilan chiqish narxi va foyda bilan chiqish narxi bilan beriladi. Boshqa signal beradigan, tavsiya qiladigan kompaniyalardan farqim mana qonun qoida bo'yicha, ya'ni savdoning qonun qoidasi bor. Ya'ni ziyon ko'rish ehtimolidan foyda ko'rish ehtimoli kamida 3 barobar kattagina bo'lsa, bozorga kirish kerak. Men hamma tavsiyam kamida 3 barobar katta, odatda 4, 5, 6 barobar katta bo'ladi. Ya'ni yo'qotish imkoniyati masalan $50 bo'lsa, topish imkoniyati kamida 150 bo'ladi. O'sha shunaqa tavsiyalar beraman. Keyin tavsiyamni o'zgartirmayman. Masalan, tavsiyamdan katta foyda bo'lib, keyin yangilik chiqib, ziyonga ketishi mumkin. Lekin men tavsiyamda foyda bo'lgan edi, keyin men yopdim foyda bilan deb statistikani shunaqa beringlar. Statistikani beramanki, yoki ziyon bilan yopildi, yoki foyda bilan yopildi. Oradagi yopilganlarni men beringlar, chunki o'zim yangi boshlagan paytimda shunday signallarni sotib olganman, ulanganman va signal menda ziyon keltirgan bo'lsa, signal sotuvchi kompaniya hisobotida foyda bilan yopgan. Ne qanaqa foyda bilan yopdi desa, chunki $5 foyda bo'ldi, keyin ziyonga ketdi, biz $5 bilan yopdik dedi. Faktiski asl holda oddiy signal ishlatuvchi odam bu narsadan foydalana olmasligi mumkin. O'shanga men foydalana olmadi degan taqdirda, o'sha o'zgartirmasdan signal bo'yicha qanday bergan bo'lsam, shunday natija beraman. Bu ikkinchi yo'nalishim, ya'ni signal. Uchinchi yo'nalishim Cisco Bank orqali Cisco Bank xizmatidan foydalanib, men boshqaruvimda investitsiya olib boshqaraman. Ya'ni investorlar o'zini nomiga Cisco Bankda hisob ochadi va menga ishonchnoma beradi. Hammasi Cisco Bank orqali amalga oshadi va men o'z parolim bilan boshqaraman. Cisco Bank esa foyda bo'lgan taqdirda foydani ulushini menga taqsimlab o'zi beradi. Ya'ni investor bilan meni olib berdim bo'lmaydi umuman. Investordan hech qachon men pul olmayman, pul bermaydi. Hammasi investor o'zi nomiga ochadi. Faqat ishonchnomani menga bergan asosida ishonchnoma bilan men kechasi ishonchnoma bilan boshqaraman. Meni boshqa traderlardan farqli ravishda ko'p traderlar foydadan tashqari komissiyaga ham ega bo'lishadi. Ya'ni foydadan tashqari komissiya ham savdo komissiyasini olishadi broker kompaniyadan. Men qat'iyan shu narsadan voz kechganman. Menda hech qanaqa komissiya yo'q. Faqatgina foyda bo'lgan taqdirdagina men foyda ola olaman. Klientdan foyda oladi, investordan men foyda ola olaman. Boshqa paytda hech qanaqa konflikt interesi deydi. Ular foyda olmasa men foyda olmayman. Mening yutug'im va hayot shiorim shunaqa. Faqatgina investor foyda olsagina men ham foyda olishim kerak. Shunaqa siyosatda shunaqa traderlikning eng o'ziga xos jihatlari, eng foydali jihatlari haqida gapirsangiz. Trader uchunmi yoki umumiyatda umuman sohani? Men masalan sohani, masalan bu sohani men haddan ziyod yaxshi ko'raman va to'rt farzandim bo'lsa, to'rt farzandimga hammasiga o'rgatish niyatim bor. Xususan qizlarimga ham, ikkita qizim, ikkita o'g'lim bor, qizlarimga ham o'rgatish niyatim bor. Sabab ayol kishiga ham bu kasb juda yaxshi deb hisoblayman. Yaxshi tomoni, masalan, erkingni uzatsam, farzandli bo'lsa, uyda o'tirgan holda ham boshqarib, o'zini pulini boshqarib, bir qism pul topib,
qilsa bo'ladi, ishlasa bo'ladi. Ya'ni ishga borib kelish hojati yo'q. Ham o'zingiz xo'jayin bo'lishingiz yoqadi. Masalan, men qachon vaqtim bo'lsa, qachon xohlasam savdo qilaman, natijam bo'lsa daromad ko'raman, natija bo'lsa daromad olaman. Yaxshi tomoni o'zimga o'zim ish berganman, o'zimga o'zim dam berganman. Shu yutug'ini o'ylayman va yutug'i yana qaysi qaysi nuqtada bo'lishingizdan qat'iy nazar siz o'z ishingizni davom ettirsangiz bo'ladi. Ya'ni dam olib kelsa, yo'q mana o'tgan yil Amerikaga borganimda ham, Amerikada yurgan sayohatim paytida ham savdo qilib, savdo ishini davom ettirdim. Sabab internet bo'lsa va mobil aloqa yoki o'sha yoningizda noutbukingiz bo'lsa, savdo qilib, analiz qilib savdo qilish imkoniyatiga egasiz. Trader bo'lish uchun pulni sevish kerakmi? Yo'q. Buni ishni sevish kerak, o'zini kasbini sevish. Umuman olganda har bitta kasbda erishish, yaxshi natija erishish uchun menimcha kasbini sevish kerak. Men kasbimni juda sevaman. Va shu kasbim uchun masalan o'sha temir yo'lda 9 yil qilgan tajribamni ham nima deydidan voz kechganman. Shu sohani men tanlab, shu sohani yaxshi ko'rganim uchun mana shu sohada ishlab faoliyat ko'rsatib kelyapman va kelajakda farzandlarimga ham o'rgataman va boshqa shogirdlarni ham yetishtiraman degan umiddaman. Demak, treyderlik tarixiga bir nazar tashlasak. O'zi birja, masalan, birja o'zi elektron birja, masalan, nisbatan internet paydo bo'lgandan keyin paydo bo'lgan bo'lsa, masalan, birinchi pul ayirboshlash birjasi adashmasam 1971 yoki 72 yil bo'lgan birinchi savdo Britaniya bilan Amerika o'rtasida kabel suvni tegidan kabel o'tkazib o'sha orqali bo'lgan o'shanga masalan britanskiy funt sterlingni ya'ni kabel deyshadi. Kabel orqali birinchi savdo onlayn savdo o'sha dollar bilan britanskiy funt o'rtasida bo'lgan. Lekin aslida birjaning tarixi 300 yildan ko'p, xususan Yaponiyada boshlangan. Yaponiyada va analiz, birjavoy o'sha biza analitikni ishi ham Yaponiyada paydo bo'lgan. Yaponlar o'sha guruchlarning narxini o'tgan yilgi narxlarga misolida analiz qilib, keyingi yilda narx oshadimi, guruchning narxi tushadimi, analizda qilib, oldindan shu analizda qilishni o'rganishgan. O'shanga tarix 300 yildan oshiq hisoblanadi. Kechirasizlar, 300 yildan oshiq hisoblanadi tarix. Va o'shanga men yaponskiy metod analizini ham yaxshi ko'raman. Yaponskiy metod analizini ham yaxshi ko'raman, chunki 300 yildan beri ishlayotgan narsa, yana kamida yana 10 yil, 20 yil ishlasa kerak degan nazarda. Tushunarli. Demak, birja sohasida yaxshigina analitiklardan biri sanalasiz. Sizning prognozingiz men uchun qiziq, yaqin 10 yillikda dunyoning eng rivojlangan mamlakatlarida sohada qanday o'zgarishlar bo'ladi va xususan O'zbekistonda qanday bo'ladi? Endi umuman olganda masalan, ba'zi endi men hozir sirio bo'yicha, ya'ni xomashyo bo'yicha ko'proq aniq qilaman, chunki valyuta ba'zi davlatlarga bog'liq, davlat siyosatiga bog'liq, davlat rivojlanishiga bog'liq. Masalan, men yana umuman olganda jahon iqtisodiyotida, jahonda yana bitta krizisni kutyapman. Masalan, i shu menimcha 3-4 yil ichida uzoq bilan bo'ladi yana shu krizis, chunki krizisdan chiqishning uchun ham yana bitta krizis kerak. Bu bor narsa. Yana o'sha krizis kutayotganim sababli krizis bo'lganda tillarning oshishini kutyapman. Sabab tilla krizis paytida, noaniqlik paytida tilla eng yaxshi saqlash pul topish emas, saqlash manbay hisoblanadi. Ya'ni nima qilishni bilmasang, nima olishni bilmasang, tilla olib qo'ysa yaxshi narsa hisoblanadi. O'shanga tillani oshishini kutyapman. Tavassiriyolar, masalan, krizis bo'lib, sanoatlar sal to'xtasa, albatta ularning narxi tushishi kutiladi. Chunki talab kam bo'ladi. Shunga tavarlar tushadi. Tavassiriyolarning narxi sal tushadi balkim. Bu ham balkim. Lekin uzoq kelajakda albatta ba'zi narxlarning sekin-sekin ko'tarilishi bo'ladi. Chunki masalan oddiy misol neft misolida olsa ham ular chegaralangan zapasi katta ko'p yilga bo'lgani bilan oxir-oqibat chegaralangan hisoblanadi. Shunga kamaygan sari narxni oshishi kutiladi albatta. Demak, krizis
ishning sodir bo'lishi trader uchun foydali. Yo'q, trader uchun aslida farqi yo'q. To'g'ri, ko'p korxonalarda, ko'p tashkilotlar katta pul yo'qotadi. Lekin agar trader shuni analiz qilib bilsa, aksiga olib yaxshi pul topishi ham ehtimoli juda yuqori. Masalan, krizda mana soham rivojlanishi ham yuqori bo'lishi mumkin. Sabab biznes, real biznes to'xtab qolganda ortiqcha odamlar pul saqlanib qoladi, o'sha pulni boshqa sohada, qaysi sohada, masalan, bizning sohada ozgina aylantirib ko'paytirish imkoni bo'ladi. Shu jumladan o'sha masalan 2000-yil bo'lgan kriz, 2008-yil krizlaridan ko'rsa bo'ladi. Bu yerda ba'zi bir korxonalar yo'qotgan bo'lsa, ba'zi bir o'sha birjalarda savdo qiladigan investorlar, yaxshi investorlar yaxshi pul topgan. Bu bozorda bittasi yo'qotsa, ikkinchi odam albatta pul topadi. Tushunarli. Haqiqiy treyder uchta eng muhim qanday xarakterga ega bo'lish kerak deb hisoblaysiz? Har doim avvalambor o'sha o'zini strategiyasini, o'zini ishlash uslubiga amal qilish. Amal qilish. Menimcha faqat shu, ya'ni hozir o'zbekchasini esnoyman, nima gap bunga to'g'ri keladi? Ya'ni intizom bo'lish kerak bo'ldi menimcha. Intizom. Intizom deysiz. Foiz hisobida bo'lsa. Endi menimcha menejer 100% deyish qiyin. Endi pul topaman deb 50dan ko'p yuqoramanda halqaga. Tushunarli. Yana so'ramoqchiman, qaysi treyderlarni tanlaysiz? Umuman olganda endi qaray, masalan, treyderlarni aytaman, hali aytib o'tdim. Masalan, dunyo tan olgan treyderlar, Soroslar bor. Aleksandr Gerchikov dunyo tan olgan treyderlar, Jon Arnold. Umuman olganda treyderlar ko'p. Uni masalan son-sanog'i, masalan, bir xili oti chiqmagan bo'lsa ham kompaniyasi sifatida rivojlangan bo'lishi mumkin. Ba'zi bir odamlar 1-2 yil yaxshi topib, keyin bozordan chiqib ketgan bo'lishi mumkin. Umuman olganda treyderlar ko'p. Men masalan tradingda har xil, masalan, treyder bor, savdo qiladigan, investor bor. Hammasi birjada ishlashi mumkin. Masalan, men odamlarni bilaman, umuman trading analitikni bilmaydi, lekin yaxshi investor. Masalan, yaxshi investor degani odamni birinchidan tushunsa ham bo'lishi mumkin. Odam tanlashni ham bilishi mumkin. I soha tanlashni ham bilishi mumkin. Ya'ni yaxshi sohaga, yaxshi vaqtda, yaxshi odamni yollab pul tikadi va yaxshi daromad oladi. Masalan, hali Alisher Usmonovni ham gapirib o'tdim. Alisher Usmonovni ham tarixlariga men sal ko'p qiziqaman, urg'u beraman. Sabab Alisher Usmonovni ko'p Yevropa davlatlari, Amerika davlatlarida ikkinchi Buffett deyishadi. Masalan, men o'zim shu gapni shaxsan Bloomberg kanalida eshitganman. Bu masalan 2013-yil yoki 12-yil Rossiya Federatsiyasi tomonidan investorlar rahbariyati bu borganlarida Amerikada o'shanda bitta katta analitik etgan ismingizni deyo, sizni ikkinchi Buffett deb bilamiz. Sababi Buffettni ham fishkasi, Alisher Usmonovning ham fishkasi investitsiyani vaqtida kam narxli paytda investitsiya qilishni bilishadi va katta daromad, 10 barobar, 20 barobar daromad bilan chiqib ketishni bilishadi. Bu hammaga ham emas. Masalan, Buffettdan so'rashgan, siz qanaqa investorsizsiz? Men ham sizlarniki investorman, mening yutug'im faqat men qachon chiqishni bilaman, ya'ni ko'proq foyda ushlashni bilaman deb aytganlar. Masalan, shu narsa Alisher Usmonovda ham bor, shu narsa. Ya'ni kam pul bilan yoki kam pul emas, endi nisbatan kam pul bilan qilib 5-6, 10, 15 barobar pul bilan ko'paytirib chiqib ketish talanti bor, intuitsiyasi bor. Hissiyoti bor, odam tanlash xususiyati bor. Shunga o'xshatdi, masalan, umuman analitikani, tradingni bilmasligingiz mumkin, lekin yaxshi investor bo'lishingiz mumkin. Yoki yaxshi analitik bo'lishingiz mumkin, yaxshi trader bo'la olasiz. Men o'zim analitiklardan ko'ra traderni yuqori qo'yaman. Nimaga? Har bitta trader, masalan, shu sohada 1-2 pul topayotgan odam, trading orqali topayotgan odam analitik bo'la oladi. Lekin analitiklarni 100%dan 1-2% trader bo'la oladi. Ya'ni analitik qilib bozor tepaga ketishi mumkin, pastga ketishi mumkin, deyish mumkin. Lekin traderdan xususiy farqi analitikdan. Trader qachon ketadi? Qaysi narxda olish kerak? Qaysi narxda chiqish kerak? Uni aniq javob beradi.
analitik aniq javob bermaydi. Shotdan ketsa tepaga ketishi mumkin, pastga tushsa pastga ketishi mumkin, kiyinlarga tepaga ketishi mumkin, uchinlarga pastga ketishi mumkin degan gaplar analitikning gapi. Tushunarli. Sanjar aka, demak, Birlashgan Arab Amirliklariga kelganingizga 7 yil bo'lganligi haqida boya Insta Live'da aytdingiz. Mana shu yillar ichida eng qiyin yil qaysi bo'ldi siz uchun? Eng qiyin yil albatta o'sha kelgan yilim bo'lsa kerak, baribir aytganimdek o'sha 7 oy shu sohaga kirib olish uchun men 7 oy izlanganman. O'sha menimcha eng qiyin hol bo'lgan. O'sha 7 oyning ichida men Allohning irodasi bilan umuman tanimagan odamlardan shunaqa meni moddiy emas, moralli yordamlar ko'rdim, shunaqa o'shalar bilan hozir qalin do'st bo'lib qoldim. Masalan, 7 yil ichida masalan shu yerga kelganda ozgina hayotda anaqalarni ham ko'rdim. Masalan, ba'zi bir nima deydi? Yaxshi yomon odamlar ajralganini ham ko'rdim. Masalan, musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmaysan deyishadi. Musofirchilikni uzoq muddatda ko'rib, ona vatanga, ota-onaga, farzand oilaga qolaversa o'sha kinolarda ko'rsatadi-yu, vatanni borganingizda tuproqni o'pishga tayyorsiz. Mana shu tuyg'ularga ega bo'ldim va dunyo qarashim ancha o'zgardi, yaxshi tomonga o'zgardi. O'shanga masalan bekorga ota-bobolarimiz bu gapni aytmagan, musofirchilik juda foydali narsa ekan aslida odamiga. Qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Bir-biridan non qadriga yetishni o'rganish. Albatta. Men masalan bir xil millatlarni, bir xil elatlarni qanaqa mehribonligini ko'rdim. Bir kasal bo'lib qolganda aytdim, masalan kasal bo'lganda faqat begona odam menga o'sha dori olib berganida qanaqa ana nima deydi, odamning mehri qanaqa o'zgachaligini ko'rdim. Masalan begona odam yo'q. Shu yerda ko'p narsani ko'rdim, lekin men Allohga ming marta shukr, shu narsalarni boshimga solib, shu narsalar peshonamga yozilganiga shukr deyman. Hamma narsada hikmati, yaxshi tomonini topdim. O'sha yomonlikda ham, qiyinchilikda ham bir hikmatini topdim, hikmatini ko'rdim. I shunga minnatdorman, chunki juda katta menga dars bo'ldi, juda katta menga foyda bo'ldi shu narsa. Hayotimda, dunyo qarashimda, fikrlashimda juda katta foyda berdi. Tushunarli. Keling, yaxshisi biz demak, derazadan tashqariga boqamiz. Dubayning bir go'zal qismiga boqib, Dubay haqida bir nechta savollarga javob topamiz. Azizlar, biz ayni paytda demak, Dubayning qoq markazlaridan biridamiz, to'g'rimi? Ha, bu o'sha Business Bay deydi, Burj ana Burj Khalifa, Dubay Mall atrofi, ana endi Dubay Mall metrosi ko'rinmoqda. Sal Namyo Emirat Square deyiladi, finansiy joy. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, HSBC, ADCB, hamma banklarning ofislari, finansiy tashkilotlarning ofislari mana shu orada joylashgan, shu oraliqda joylashgan. Naribet Ratana gastinisasi va DIFC, ya'ni Dubai Investment Finance Center free zonasi, mana to'g'ridan ko'rayotgan o'sha videoda ko'rayotgan joyida именно финансовый центр. Asosiy Dubayning finansiyaviy moliyaviy markazi, free zonasi, moliyaviy tashkilotlar shu yerdan litsenziya oladi, shu yerda registratsiyadan o'tadi. Asosiy moliyaviy markazi Dubayning shu bo'ladi. Sanjar aka, kelajakda ofisingiz qayerda bo'lishini istaysiz? Biz bilamiz, Dubay ayni paytda osmonopar cho'ldagi New York, cho'ldagi Manhattan desak ham bo'ladi. Osmonopar demak, binolar markazga aylangan shaharlardan biri. Endi avvalambor O'zbekistonning Toshkentida bosh ofisim o'sha yerda bo'lishini xohlayman. Bizda ham Toshkent City qurilmoqda inshaalloh. Ha, bilaman, xabarim bor. Xudo xolasi Toshkentda albatta ana head office deyiladi, o'sha bosh ofisim Toshkentda bo'ladi. Oxir oqibat xudo xolasa endi bu yerga regulyatsiyaga qarab, agar investitsion kompaniyani yoki o'sha hedge fondni Emiratda ochsam, bu demak yoki DFCA'da bo'ladi. Yoki DMCC'da bo'ladi. Ko'plar DFC'da bo'ladi. Chunki boshqa joyda haqqi yo'q litsenziya berishga. Bank sohasining litsenziyasi Dubayda shu yerda bo'ladi. Masalan, Yevropada ochsa, shunga qarab o'zi qaysi davlatda litsenziyasi kuchliroq bo'lsa, ishonchliroq bo'lsa, o'sha davlatda ochishga harakat qilamiz. Chunki men o'zim juda katta biznesmenlar, juda katta tadbirkorlar bilan ko'p suhbatda bo'laman. Xudoga shukr, mana shu Emiratda, shu musofirchilikda juda yaxshi odamlar bilan tanishib, o'rtoq bo'lib, muloqotda bo'lamiz. Hammani fikri, masalan, nalogdan,
to'lovlardan qochish kerak emas. Kam daromaddan qochish kerak. Ya'ni katta to'lov bo'lsa ham agar o'sha joy sizga yaxshi foyda tomondan, ya'ni stabillik tomondan, ishonchli tomondan sizga foyda bo'lsa, o'sha davlatda, o'sha joyda ofis ochib ishlashdan qo'rqish kerak emas. Mana bir xilda nalog yo'q joyga qochgan borgan yaxshi edi. Aslida nalog to'lab yaxshi pul topsa ham bo'ladi. O'shanga avvalambor o'sha biznesimni yo'nalishiga qarab o'sha joyda ochishga harakat qilaman. Tushunarli. Erta bir kun o'z vataningizga, o'z vataningizga, jo'nacha O'zbekistonga Dubaydan nima olib qaytmoqchisiz? Birlashgan Arab Amirliklari. Tushunmadim, o'z savolingizni o'zi. Vataningizga nima olib qaytmoqchisiz Birlashgan Arab Amirliklari? Men har holda bu yerda musofirchilikda bir qancha yillaringiz o'tdi, vatandan yiroqda. Men uje hozir juda katta experience, tajriba, o'zi tajriba bo'ldi. Bu tajribani hech kim olib qo'ya olmaydi mendan. Tajribam bilan boraman, avvalam bor. Mana qolayotsa aytganimdek, farzandlarim shu yerda o'qitdim, farzandlarimning bilimi, o'sha farzandlarim aytganimdek ingliz tilida bemalol gaplashib, fikrlaydigan, ingliz tilida fikrlaydigan darajada shu yerda bilimga ega bo'lishdi. Farzandlarimning bilimi, tarbiyasi va tarbiyasini ham yaxshi tomonini, bu yerda yaxshi tomonini ham olishdi. Yana masalan qanaqa yaxshi tomoni? Men aytmoqchi emasman O'zbekistonda tarbiya yomon deb. Men aytmoqchi bo'lganim, masalan, bu yerda ko'rishdikki, o'zingni kuchingni, o'zingni biliming bo'lsa, seni hech kim qo'rqita olmaydi. Ya'ni shu yerda bilimi bor odam yaxshi pul topib, yaxshi ishlab, yaxshi yuradi. Bilimi yo'q bo'lsa, qiynalib ketishga majbur bo'ladi. O'shanga o'sha biliming bo'lsa, ilming bo'lsa, aqling bo'lsa, har qaysi davlatga borib, sen o'zingni ko'rsatib, o'sha yerda oyoq nima deydi, izotib yaxshi ishlay olasan degan narsani o'rgatdim. So'nggi marta O'zbekistonga qachon borib keldingiz? Har yili boraman. Hozir xudo xolasa yana 1-2 kunlarda ham yana borishim. Oxirgi yillardagi o'zgarishlarni qanday baholaysiz? Voy, men 1 yil bitta borganimga har gal hayratda qolib, juda xursand bo'lib qaytaman. Har gal. Alhamdulillah, masalan, bizning aslida O'zbekiston yurtimiz Emiratlarni oldida Emirat O'zbekistonni oldida bunaqa qarabsi 12-13 barobar kichkina davlat, cho'lda joylashgan, bitta yutug'i to'g'ri dengizga chiqish yo'li bor, O'zbekistonga yo'nalasi. Qolgan narsa bo'yicha O'zbekistonga yetadigani yo'q. Xudo xolasi bizning davlat Arab amirligidan ancha o'tib ketgan davlat bo'ladi, men bunga ishonaman va shunga o'z hissamni qo'shaman degan umiddaman. Birlashgan Arab amirliklari haqida, demak, to'liqroq, batafsilroq sizdan eshitsak degan umidimiz bor, chunki internetda o'qish boshqa, lekin bu yerda yashagan insonlarning o'z xulosalari va o'zining aniq ma'lumotlari bor. Har holda sizning 7 yil umringiz shu yerda o'tdi asosiy qismi va shuning uchun sizdan aniq faktlar eshitmoqchimiz. Aniq faktlar qanaq tomonidan, masalan? Nimaningiz qadar? Hali aytib o'tganimda Arab amirligini aholisi o'sha ekspertlar bilan, ya'ni chet eldan kelgan ishchi, bizlarga o'xshagan musofirlar bilan qo'shganda 9-10 million bo'ladi bor yo'g'i. O'shandan 2 millionchasi arablarni o'zi, shu fuqarosini o'zi, qolganlar hammasi chetdan kelganda. Davlat O'zbekistondan ancha kichik, adashmasam 38,5 ming kvadrat kilometrmi, shunaqa. O'zbekiston 47 ming bo'lsa, ya'ni 12 barobar, 13 barobar kichkina. Ikkita davlat bilan chegaralangan, Saudiya Arabistoni bilan chegaralangan va Omon bilan chegaralangan. Omon bilan ikki qism, ikkita joydan chegaralangan, chunki Omonning bir territoriyasi Rasul Himadan ham chegarasi bor. Ya'ni Abyo tomoni dengiz, dengizning naribeti, Persik zalivining naribeti Iron, atigi 140-190 km farq qiladi va 50 km farq bilan, ya'ni Bahrin davlati ham joylashgan, orol sifatida joylashgan. Shu ikki tomoni suv bilan yuviladi. Bir tomoni Persikiy zaliv bo'lsa, ikkinchi tomoni Amanskiy zaliv. Siz qaysi tomonda yashaysiz Birlashgan Arab Amirliklarining? Men asosiy ishlaganimda Dubayda ishlagan bo'lsam, oilam bilan Ajmanda yashaganman. Sabab ko'proq Spaniya rayoniga o'xshagan, ham yaqin, ham Spaniya rayon. Hozirda Sulxaymada yashayapman, chunki yaxshi, juda chiroyli joy, yangi, nisbatan yangi qurilgan juda yaxshi joy bor. Suv bo'yida, o'sha yerda yashayapman Rasulxaymada va Rasulxayma territoriyalarini shunaqa joylashganki, yonimizda tog', Emiratning eng baland tog'i Rasulxaymada joylashgan va suvni o'sha Persik zalifini suv kiradigan joyi. Ancha suvi tozaroq, suvi sovuqroq nisbatan 1-2 gradus bo'lsa ham salqinlik qiladi va havosi ham Dubayga nisbatan 1-2 gradus
salqinlik qiladi, yoqadi. Hujayra tomonga borsangiz, undan ham suvtini, undan ham suvro sabab Omanskiy zalif Indiskiy okeanga juda yaqinroq bu yerdan ko'ra. Shu umuman emiratning hamma joyini o'ziga yarasha yaxshi tomoni ham bor, anaqasi ham bor. Shunaqa, shu o'rinda so'ramoqchiman, Sanjar aka, Birlashgan Arab Amirliklarining Birlashgan Arab Amirliklari deganda ko'z oldimizga eng birinchi Dubay keladi, undan keyin Abu Dabi keladi. Bilamiz Abu Dabi bu demak siyosiy markaz sanaladi, demak sayyohlik markazi, bu madaniy o'choq, bu Dubay sanaladi. Nega boshqa amirliklarga e'tibor u qadar katta emas? Yo'q, e'tibor katta emas demas, menimcha ular kechroq boshlagan edi. Masalan, Dubay shayxi o'sha adashmasam 92-93-larda neft zaxirasi, Dubayning neft zaxirasi hisob-kitob bo'yicha 2015-yilda tugashi kerak edi. O'sha neft tugash arafasida bo'lgani uchun shayx Muhammad bin Ali Nahyan qaror qabul qiladi. Bir chora tadbir qattiq o'zgarish qilmasa bo'lmaydi degan tarzda, ya'ni neft o'zi tugayapti. Bu Dubay amirini gapiryapti. Yo'q, bu Dubay amiri haqida aytaman. Men Dubay shayxi haqida aytaman hozir. Ismini aytaman. Shayx Muhammad bin Hamdamda, Hamdamda. Nahyan vardim, Hamdam uzr. Shu uchun. Adash ketdi, endi. Uzr. Premier ministr va turizmni rivojlantirishga qaror qilishadi va turizmni rivojlantirishadi. Va birinchi bo'lib rivojlangan, bu tomonda rivojlangan Dubay bo'ldi. O'shanga qolgan Ahmadiylar ancha boshida nima deydi, bu narsaga salbiy qarashdi. Lekin mana hozir tan olishdiki va endi boshlash. O'shaning uchun masalan rasmiy firmalar hozir masalan investitsiya tomonidan ham masalan kimdir menga investitsiya qilmoqchiman desa maslahat bersa, men rasmiy firmadan maslahat beraman. Masalan, o'shanga rasmiy firma bo'yicha hozir investitsiya so'rayotganlarga rasmiy firma bo'yicha qayerga qidiraman. Sabab piyodan ko'ra pul tikish kamroq, lekin kutilayotgan imkoniyat ko'proq bo'ladi. Sabab Dubayda uje narx-navo ko'tarilib bo'lgan, krizis bo'lsa katta tushadigan ham Dubay bo'ladi. Rasmiy firmalar narxi nisbatan past, krizis bo'lsa ham kamroq yo'qotiladi. Agar o'sish bo'lsa, ko'proq o'sish bo'ladi. Rasmiy firma ajman mulkiyatlar hozir rivojlanish jarayonida umuman anaqadan qolishmaydi, faqat vaqt kerak ularga ham rivojlanishga. Shuning uchun ko'p qavatli binolar qurilgandan qurilib yotibdi. Har yili bir nechta 10 ta yangi binoga ko'zimiz tushadi. Turar joy 100 ta bo'lsa ham bo'ladi, lekin juda tez qurilishadi, ko'p qurilishadi. Shunday va men nazarimda aksariyati bo'm-bo'sh ketdi uydan. Endi bo'm-bo'sh je bo'm-bo'sh bo'lib bo'm-bo'sh emas, masalan, bab odam ko'p. Masalan, Dubay 2020 Expo yutgandan keyin Dubayda narx-navo ko'tarilib ketgani sababli kelgan Dubayda pulli yo'llar ko'p, stankalar qimmatli bo'lgani sababli, masalan, menga o'xshagan, hatto endi men ishim Dubay bilan bog'liq bo'lmagan uchun ajmanda yashayman. Bir xil Dubay bilan ishlaganda ham arzon bo'lish uchun ham ajmanda yashashganlar bor. Arzon bo'lish uchun Sharjada yashayotganlar bor. Sabab Dubayda narx-navo oilaliklarga ayniqsa ko'tarilib qoldi, juda qimmat bo'lib ketdi masalan-da. O'shani sal ko'plar ajman Sharjadagi uzoqroqqa ko'chishni boshlashdi. Dubayda ishlagan taqdirda ham. Lekin mana hozir bular o'zini xatosini tan oldi shakl, hozir buyruq bilan sal kamaytirishdi. Mana hozir oxirgi 10 kunda ham narx tushdi yana. Sekin-sekin odamlar ko'chishni boshlayapti yana Dubayga. Umuman kelgindilar ko'p, kelayotganlar ko'p. Talab menimcha bor, bekorga qurilayotgani yo'q. Har bittasining egasi bor. Kelgindilar ko'p degan. Endi kelgindi men kelgindimiz endi. Endi bizani yurtimiz emas. Tan olish kerak bu narsani. Masalan, bir xil aytadi, qolib ketsam deydi men. Birinchidan qolish niyatim yo'q, bo'lmaydi ham. Masalan, biz bir vaqtinchalik bu yerda ba'zi birlar pul topish uchun keladi, ba'zi birlar ilm olish uchun keladi, ba'zi birlar nima deydi? Hamma bir manfaat bilan keladi. Buni aybi yo'q. Masalan, bir xil chetda ishlayotganlar salbiy munosabatda bo'ladi. Men naborot shu narsaga ijobiy qarashni tavsiya qilaman. Sabab, masalan, oddiy misol Germaniyani misolda olaylik. Turkiyadagi ishchilar Germaniyaga borib, muhojir bo'lib ishlashga borishgan, keyin ishlari yaxshi natija qo'yib, yaxshi daromad qilib, hozir Germaniyani investorlarning ichida Turkiya investorlari katta o'rinniga. Ya'ni siyosatiga ham ham finansiy ahvoliga ham Turkiyali oldin ishlashga borgan odamlar katta ta'sir qilib qo'ygan. Lekin Turkiya fuqarosi. Nima demoqchi bo'lganim, masalan, o'sha yerda ilzotda bo'yib,
o'zi masalan o'zining davlatiga ham foyda keltiryapti. Qolaversa har qanday o'zbek hech qachon agar imkon bo'lsa O'zbekistonga mayli boshqa joyga pul tiksa ham O'zbekistonga ham bir qismini tikadi. Shu yerda yurgan hamma o'zbek ishchilar ham biznesmenlar ham oxir oqibat va O'zbekistonga kamida yarim investitsiyani yuqori investitsiyasi O'zbekistonda ham bo'ladi. Bu O'zbekiston uchun katta foyda. Janob Ikramov, sizga Dubay bergan eng katta narsa bu. Dubay bergan eng katta narsaga qizil nima bo'ldi? Endi nasa bo'ladi? Bilmayman, lekin bu tomondan menimcha hamma narsasini o'sha o'zing mehnat qilsang, avvalambor o'sha mehnatingga yarasha pul topishing mumkinligi. Endi bu birinchi bo'lsa, keyin aslan millatlar masalan hazir qilib, men masalan Rossiyaga ham borish imkonim bo'lgan, Rossiyaga borib, bir oyga, bir yarim oyga borib tekshirishga borganman, qanaqa bo'ladi yo'da ishlasam deb. Masalan Rossiya yoqmagan, plani o'sha odamlarni millatchilik nisbatida. Mana masalan bu yerda Dubay O'zbekiston ham millatchi emas, xudoga shukr, O'zbekistonda ham har bitta millat bemalol xursandchilikda yashaydi. Bu narsani Rossiyada men ko'rmadim. Masalan Emiratda ham masalan millatchilik yo'qligi, keyin arablarni endi aytganimdek, men arab amirligiga kelib islomni tanidim. Islomni bildim, o'rgandim. Masalan, o'shanga masalan musulmonchilikni bir anaqasi chiroyliligi, masalan, men havosim keldi, masalan, boshida kelganimda shu arablar soqollarini chiroyli qilib, nima deydi, oq kiyimlarini o'zini qarab, atillarini aytmaysizmi, masalan, uzoqdan kiyayotganda o'zi mayin shirin hidlar kelib, atillarini qilib chiroyli bo'lib o'ziga qarardi. Keyin masalan kiyayotganda arablar nukul, ya'ni fuqarolar mesimaydi, o'chiritiladi, arablar kelsa sani chiqazib yuboradi degan gaplarni eshitganmiz. Yoki ochiq sochiq yursa shtraflar oladi, uradi, so'kadi degan. Masalan, Dubayda men shuncha yil yashadim, ochiq gap, ochiq sochiq yurgan ham yurtda hech kim pashasini pishitayotgani yo'q, yopiq hijob yurgan ham yurtda hech kim anaqa qilayotgani yo'q, kambag'allar ham yurtda, boy ham yurtda, nima mashina haydasang haydaysan, nima anaqa qilasan. Shu tomondan masalan odam bu narsa menga yoqdi masalan. Boshida kelganimda shu narsa menga tushunarli. Sanjar aka, Birlashgan Arab Amirliklarining qaysi qonunlariga haligacha tushunmaysiz? Ajablanarli tuyuladi siz uchun. Endi mana oxirgani aytganim bo'yicha menga shu qizil tuyuldi. O'sha grupovoy isk, ya'ni Arab Amirligida grupovoy isk yo'q ekan. Ya'ni agar qo'pol qilayotganda jabrlanib qolsa, 10-20 ta odam jabrlanib qolsa, 10-20 ta odam bitta bo'lib sudga borib o'sha jabrlanuvchiga murojaat qila olmasa ekan, har bittasi alohida advokat olib qilish kerak. Bu esa bu yaxshi yoki yomon? Bu yomon, sabab advokatlarning narxi juda qimmat. Va bitta advokat bitta pul bilan hammasini hal qila olmaysiz, hammasi alohida berish kerak bo'ladi. Bu esa o'sha yo'qotgan puldan voz kechish afzal bo'lishi mumkinligini, ya'ni shu yerda ham halol ishlamaydigan odamlar imkoniyati borligi menga ajablantirdi. Shu ketishga imkoniyati bor. Yo'q, ya'ni qo'pol qilayotganda mashinik juliklar bu yerda ham julikligini qila olishligi menga shok bo'ldi. Bilganim o'zim masalan shu narsani bir yil oldin boshimdan o'tkazganimdan keyin menga sal shok bo'ldi shu narsa. Arab amirligidan kutmagan edim bunaqa narsa bo'lishini. Jasur Ali, hi from Australia. Ya, Jasur, salomat bo'ling, yaxshimisiz? Jasur Ali bilan shu yerda tanishganmiz, juda zo'r inson. Xizmat qilaman onalarini ham. Salom. Nodir Abon yozmoqda, yaxshi biznes uchun aql va intuitsiyadan tashqari makkorlik kerakmi? Endi makkorlik u uje biznesga tanad deganida, endi makkorlik degandan kim ko'rsa bo'ladi. Ya'ni aldash, ya'ni mashinachisi makkorlik bo'lishi mumkin. Ya'ni bu narsa menimcha u baribir oxir oqibat, masalan, men hozir endi ismlarni aytmayman, anaqalarni aytmayman, lekin hayot tajribamda o'sha makkorlik bilan, ya'ni mashinachisi sababidan pul topib kelgan butun mudafsizlik degan darajada bo'lganlarni ko'pini ko'rdim. Masalan-da, o'shanga odam o'ylaydi, hayot sizga saboq bo'lgan, dars bo'lgan. Endi saboq men o'sha paytda ham masalan shu narsaga ishonganman, bu yaxshilikka olib kelmaydi masalan. Lekin men yana anim bo'ldim. Yana shu narsa, o'sha ota-onamdan olgan tarbiya, halol ishlagan degan tarbiyani
to'g'riligiga amin bo'lganman shularni ko'rib. Chunki vosit desa, "Voy, mana bu darrov 10 kunda boyib ketdi, 20 kunda boyib ketdi" deb keyin oxiri anaqa bo'lganini ko'rganingizdan keyin undan ko'rasiz, kam-kam xo'ram, hamesha xo'ram deganda sekin-sekin yurgan yaxshi, halolidan bo'lib, haloldan topib. Chunki mana o'zi bitta siyosatim, bitta yaxshi ustozlarimdan qolgan gap, o'sha menga bir paytlar aytgan, menga farzandlarim yordam bermasa, qaraganimda yashashga imkon bermasin deb mana ustozlarimdan bittasi aytgan edi. Bunda o'ylab qarasam, o'sha paytda yosh edim, bu gapni eshitgan paytimda haqiqatda to'g'ri gap ekan. Sabab ko'pchilikni ko'rdim, harom bilan pul topib, katta bo'lib endi ana qilaman deganda, shu bolalaridan urib yoki boshqasidan bo'lib, o'sha oldinga qilgan gunohlarini qilib tavba qilganda, lekin uni kech bo'lgan. Masalan-da, hammadan o'sha anaqasi yoshlikda odam ko'taradi hamma narsani, qiyinchilikni ham ko'taradi. Yosh katta bo'lgan sari qiyinchiliklar qiyinroq o'tadi. O'shanga halollar bersa, biz katta bo'lganimizda qiynalmasdan maza qilib rohatini ko'ramiz. Agar yoshlikda biz harom bilan o'rganib qolsak, ya'ni birovni aldab, birovni haqqini yeb o'rganib qolsak, balki rohatini ko'radigan paytda biz rohatini ko'ramiz. O'sha kerakmikin bu narsa? O'shanga undan ko'tarsa, faoliyatingizda halollik qay darajada mujassam? Masalan, menga o'zimga ochiq gap harom yoqmaydi. O'shanga masalan, men bu ishdan pul topishni boshlaganimdan o'zim uchun men bu halol ekan deb birinchi o'zim ishonib kelgan, men fatvolarni ham oldim, islomiy tomondan ham fatvo oldim. Masalan, 2006-yilda Misrda chiqarilgan fatvoni pulni o'rganib, tarjim qilib o'rganib chiqdim, arab tilidagi fatvoni masalan de. Bu ishni halolligini bilgan holda ishlayman va menga shu narsa yuqyapti, daromad keltiryapti, oilamni boqishim. Boshqa ishda bir anaqa bo'lib qolsa, o'sha paytda bo'ldi yo'qotishlar. O'shanga men uchun bu halol i nima deydim? Yaxshi tomoni aytayotganimdek, agar mana klientlarga foyda bo'lsa, men foyda olaman. Uni yo'qotsa, men ham yo'qotaman. Shunisi menga stimul beradi, shunisi menga imkon beradi, shunisi menga dalg'a anaqa beradi. Shunday deb Felix so'ramoqdan treyderlikka kirib kelganda qancha pul kiritgansiz va eng katta yo'qotish qancha bo'lgan? Shunday holatda qanday psixologik kechinmalarni his qilgansiz, qanday chiqib ketgansiz bu holat? Endi boshida kirgan, boshida birinchi o'sha Forex.com'da bo'lganman, birinchi o'sha Forex.com'da Forex4U'mi hali ana qildimmi? 2005-yilda o'qishni boshlaganman. O'shanda adashmasam 200 dollar, 300 dollar bilan kirganman. Kuniga ham 200-300 dollar topganman, keyin yo'qotganman, keyin topganman, keyin yo'qotganman. Shu o'rganish shunaqa bo'lgan. Vaqt o'tib, angladimki, masalan, bu sohada kuniga 100% lab topish yoki oylab 100% lab topish bu abadiy emas. Hozir shu necha yildan beri shu 3-5-10% gacha daromad ko'rishga o'rganib, shu bo'yicha ishlayman. Katta yo'qotishlarim bitta o'tganda hali aytib o'tirdim, katta yo'qotishim 15-16-yilda yevroda bo'lgan, yevro parasi bo'yicha 400 ming dollar bitta sdelkada yo'qotganman. Eng katta topishim 790 mingmi, 780 ming neftni topganman. Yo'qotganda qanday holatga tushgansiz? Katta pul bo'lgan, abarotda u yo'qotgan pulim u 1-2 oylik foydani faqat olib ketgan. Unaqa joyanaqa. Nima tushkunlikka tushmagansiz? Yo'q, hech qachon tushmang. Hozir biz pastga nazar tashlaymiz, yaxshilab qarang, mana yo'llar, ko'priklarni ko'ryapmiz. Hozirgi borayotgan yo'lingiz qaysi biriga o'xshaydi? Bir mantiqiy javob kutaman sizdan. Men Xudoga shukr deyman, yo'llar azizlar, diqqat qarang, diqqat qiling. Xudoga shukr deyman, mening yo'lim tekis ketmayapti. Har xil o'sha qiyinchiliklar bilan murakkablik bilan o'tyapti. Bu meni yildan yilga chaqlayapti. Nima deydi? Bitta rivoyat aytaman. Bir ayol qoziga borgan ekan. Qozi janoblari meni erimdan ajrating. Nimaga deb so'rabdi qozi janoblari. Eringiz uradimi? Yo'q, urmaydi. Eringiz pul topmaydimi? Yo'q, pul topadi. Nima uchun ajratamiz? Erim Xudodan uzoqdi. Nimaga unaqa deysizsa, o'g'lim bor o'sha ibodatda emas debdi. Ikkinchidan, erimning ishi, sog'lig'i shunaqa yaxshiki, hatto bir kun ham kasal bo'lib, bir kun ham muammoga duch kelmagan hayot davomida, mana 40 yildan beri turmush quramiz, bir kun ham qiyinchilikka, bir kun ham kasal bo'lmagan odam. Bu Xudodan juda uzoq odam, Xudoni e'tiborida yo'q odam. Chunki Xudo yaxshi ko'rgan odamiga sinov beradi, Xudo yaxshi ko'rgan odamini siniydi, qiyinchilik beradi deb rivoyat bor-da mana. Masalan, men ham Allohga shukrki, mana hayotim hech qachon tekis ketmagan.
qoqilishlar bilan, tu anaqalar bilan o'shanga mana hayotim qaysi o'sha qayilib o'ngga chapga qayilgan shu qing'ir qishoq yo'llardan bo'lsa kerak. Lekin alhamdulillah o'sha qing'ir qishoq yo'llardan nima deydi, ko'tarinki yuz bilan, odamiylik bilan chiqishga harakat qilib chiqib yuribmiz. Inshaalloh kelajakda ham bo'ladi deb o'ylayman. Azizlar, siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu Kaminaning streamlari va ayni paytda Facebook Live ida suhbatdoshimiz Sanjar Ikrom bo'ldi. Uzoq yillardan beri Birlashgan Arab Amirliklarida, demak, o'z faoliyatini o'z o'rnini topgan, o'z faoliyatini davom ettirib, unda demak, g'alaba va mag'lubiyatlarni birdek qabul qilib kelayotgan vatandoshimiz SD Sanjar Trading Signals mobil ilovasi asoschisi hamda SD Sanjar Management kompaniyasi rahbari. Shunchaki yaxshi inson, demak, sevimli oila boshlig'i va 4 nafar farzandning otasi, mashhur trader Sanjar Ikrom bo'ldi. Minnatdorchilik bildiramiz ishlaringiz bilan. Intervyuni tugashdan oldin mani nomimdan bir arzimasam mukofot, mani nomim va Cisco Bank nomidan arzimasam sizga jasur. Rahmat, kattakon. Shuni qoqilasiz. Rahmat, kattakon. Ishingizlar salomat bo'ling, yaxshiligiga. Kutilmagan sovg'a Dubaydan, azizlar. Minnatdorchilik bildiramiz va o'ylaymizki, inshaalloh yaqin kelajakda sizning ham mana shunday go'zal binolarda ofislaringiz bo'ladi, Tashkent City'da ofislaringiz bo'ladi va dunyo hamjamiyatiga o'zingizning yaxshiliklaringiz bilan hissa qo'shasiz deb umid qilamiz. Rahmat. Inshaalloh harakat qilamiz. Rahmat.